السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ben sağolum şu yaşlar, yaş çakılım tuğulgenden de sarkette bir günce ben şuna kılınlarıyım. Her şey dinamları, iyiyimle şıkılınlar, her şey yönelişe mesela kızarmak, nümelege. Bu şeyle, yani üzere dostlarımızın orası da sağolup etmeyi bildi bize. Bu nasip yoktu, kanaka nümeden tayarlanadı, bu şey. Kerakmas, olmaslik kerakdi, bir xillati bo'lish kerak edi. Shu masalada endi o'z fikringizni bilmoqchi edim. Endi bu tibbiy mavzu, tibbiyotni muhim mavzularidan emlash, o'sha qizamiqqa qarshi, mana hozir endi bundan keyingi avlodga koronavirusiga qarshi emlash vaksinalari tarqatilishi mumkin. O'zi mutlaq shunga o'xshagan vaboga, o'latga qarshi emlash. Bu shariatni vazifasi emas, tibbiyotni vazifasi. Va shariatni vazifasi bu mavzularda qayerda ko'rinadi desa, shariatning vazifasi emlash hodisalarini tibbiyot isbotlasa, emlamasa o'lat bo'lib ketishligi, vabo tarqab ketishligini ilmiy asosda isbotlab o'rtaga yaqiniy dalil keltirsa, ya'ni inkor qilib bo'lmaydigan dalil keltirsa, shariat aytadiki, emla deydi. Emlash orqali bu ishni qil deydi. Bu ko'chaga haligi fitna nazariyalari bilan menimcha emlash kerak, menimcha emlamaslik kerak degan bilan yechilmaydi. Buni tibbiyot hal qiladi. Tibbiyotda buni tibbiy sohada Allohdan qo'rqadigan yoki mutaxassislarning o'zaro bir-birlari bilan kelishmasdan unisi ham shu xulosani, bunisi ham shu xulosani aytsa, unda amal qilinadi. Tibbiyotga amal qilinadi. Tibbiyotni shariat bu ma'noda qo'llab quvvatlaydi. Tushundingizmi? O'sha masalan emlashni ana bu strukturasi baribir qaysi hayvonda sinab ko'rilgan bo'ladi-yu, masalan otdan deydi, bir xil cho'chqadan deydi, o'sha masaladan ana ifora qo'yiladi. Yo'q, sinab ko'rish boshqa narsa, lekin emlash vaksinalarining tarkibi to'g'risida to'g'ri muammolar bor. Shariatda umumul balvo degan bir rukun bor, ya'ni bir masala bor. Saqlanish imkoniyati bo'lmaydigan darajada tarqalib ketgan narsalar bor, saqlanib bo'lmaydi. Shu umumiy balvoni qay miqdorda ekanligida kelishuv yo'q. Ba'zilar masalan, bugungi kundagi GMO'larni umumiy balvo desa, ba'zilar umumiy balvoga kirmaydi bu deydi. Endi bunda nimaga murojaat qilinadi? Bunda musulmonlar ayniqsa soha egalari, musulmon doktorlar o'sha cho'chqani oshqozonidan olingan, masalan, pankreatin degan modda, misol uchun, cho'chqadan olingan, cho'chqani miyasidan olingan dorini o'rniga muqobilini topish kerak. Musulmon tabiblar, musulmon doktorlarning zimmasiga yuklangan vojib ish bu. Topilmasa, bundan boshqa davo yo'q, aynan shuni qilmasa vaziyat o'limga, zararga ochiq olib kelyapti desa, zaruratan joiz bo'ladi. Chunki Alloh taolo Qur'oni Karimda harom narsalarni sanagandan keyin illa deb istisno qilgan. Illa mani turra g'ayra bag'in va la adin fala isma alayhi degan. Magaram kimda kim istirobga tushsa, ya'ni majburlikka tushib qolsa, majbur bo'lib qolsa, haddan oshmagan, chegarani buzmagan miqdorda foydalansa joiz. O'sha ma'noda ad-darurat tubihul mahzurat qoidasi ishlab chiqilgan. Usul qoida bu. Endi tabiblar baribir to'xtamasligi kerak. Musulmon tabiblar iste'molchi bo'lib qolmasligimiz kerak. Biz ham ishlab chiqarishimiz kerak shu narsalarni. Ishlab chiqarib haromning o'rniga halolini taqdim qilishimiz kerak. Tobut halol taqdim qilinguncha hech kim harakat qilmasa, butun islom ummati gunohkor bo'ladi. Qaysidir tabiblar jamoasi shuni harakatini qilayotgan bo'lsa, natijalarga erishsa, islom ummatining hammasi gunohdan xolis bo'ladi. Shuning uchun bu masalalarni islom
ya'ni yo'nalishini ko'rsatadi, mutaxassislar qo'lga olishlari kerak bo'ladi.